Hey, chiroychiliklar, Mirkon buvalaring bitta chakka restoran ochib qo'ydi. Hey, yettinchi bola qara odam keldi. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum. Yaxshimisiz? Bugun B sinf bilan o'tirishimiz bor. Chiroyli joylaringizni qilib bering. Qachon joydan qabul yer ket. Qanday ekan, bolam? Zo'r ekan, tog'ajon. Bu sizlarga yarashadi. Bir sinf mashinasi chiroyli joylarga o'tirsa bo'ladi-da, bolam. Zo'r ekan, gap yo'q ekan. Ko'rma. Asilib ketdi-ku. O'tirib tur, kasalcha. Ya tog'a, bu joy bo'lmaydi, kichkina-ku. Qanday kichkina, bu yer 15 kishi taku. O'zi sizlar asilib o'zi 2 kishiga yig'ilsalar. Sizlar yig'ilmaysizlar-ku. Ya zo'r, lekin банкетный zalni qilib bersangiz, zo'r bo'laydi bizlarga. Банкетный zal iloji yo'q, bir sinf buni занят qilib qo'ygan. Man pastdagi nomerlarga telefon qilib, bron qilib qo'ysang bilan xonalar. Ha, mas, o'tar. Lekin va sinf sizlar oqibatlarga gap yo'qda. Bir аккуратный sizlarda qaradi, yig'ilib olganingni qara. Sizlar o'rinlar bo'lmagan. Maktabda ham yo'q edi. Endi bizlar ham ovqat yeyishimiz kerak-ku. Bu o'ziz qaysi sinfda o'qigansiz? Men to'g'risini aytsam, diydimda katta bo'lganman. Men sinfim yo'q. Undan ko'ra keyin mana barakat asabni deymiz. Mana bu qo'la, bu bo'yni, bu qanot, bu shashlik, bu jiz, bu men. Ha, yeyman. Manzilni tushuntirib o'taman. Delfindan o'ng qo'lga kirganda 3 ta 7 restorandan o'tgandan keyin Baraka choyxonasi yangi ochilgan. Oilaviy tashrif buyuraverasizlar. A sinf, B sinfga bu videoni yuborib qo'yinglar. Kelinglar!